Bu hayot bir xil emas, birodarlar. Birov bugun og'rib qoladi. Birov bugun qarz bo'lib qoladi. Birov uyga o'tib ketadi. Birovda bir muammo bo'ladi. Hammani muammosi har xil bo'ladi. O'sha odamlarga yordam berishlikka balki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytyaptilarki, siz bir odamga qiyinchilikda qiynalayotgan bo'lsa, muammoda bo'layotgan bo'lsa, o'sha odamga yordam berishlik xursandchilik deyapti. Muammodagi odamga yordam bersangiz xursand bo'ladi. Qiynalayotgan odamga yordam bersangiz xursand bo'ladi. Siz qiynalayotganingizda sizga birov yordam bersa, siz ham xursand bo'lasiz. Idxolus surur ala qalbil mu'min. Mo'minni, musulmonni qalbiga xursandchilik kirgizishlik degani o'tirib olib unga apanda aytib ber degani emas. Unga chiroyli so'zlar aytib qo'y degani emas, yo'li ko'p ekan. Buni uslublari ko'p. Shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam av taqdi anhu daynan, bir musulmon odam qarzdor bo'la turgan bo'lsa, o'sha odamni qarzga yordam berishlik musulmonni xursand qiladi deyapti. Va tatrudu anhu ju'an, qaysi bir musulmon och qolayotgan bo'lsa, qiynalayotgan bo'lsa, o'sha odamni ochligini to'sishlik, ya'ni taomdan, ovqatdan shu odamga yordam berishlik musulmonni qalbiga kirgan xursandchilik bo'lib hisoblanadi.